Ay közlük tuxum qorması ve şey oxşaydı tuqqanlar hem yeşlik hem quvvetlik cümle güzel hem oңай balla. Yürek berip saqlap çoqqum axırgaçan görüp ögünüp asla tuqqanlarım aldı bilan yarım qo'shiq toz bir qo'shiq aqachuq qo'yib tuxumni pishirib olamiz. Aka go'shtni o'rikcha cho'nliqda parchalab, azaraq sanjang, son piyaz doğrab qiyma qilish mashinamizda qiyma qilib olamiz. Jum. Hem ta'min taqshaymiz tuqqanlar tam xurushlarga muvofiq toz, aqmosh, kavav uchun uni zir solamiz. Aka ikki qo'shiq kraxmal uni bilan bir ta tuxum chiqib yaxshi elashtirsak bo'ldi, suv qo'ymaymiz, may qo'ymaymiz. Jum. Pişirvağa tuxumimizni so'yib o'tib ikki parcha qilib olamiz mana. Yurak bermaganlar yuraklarni birimiz, qo'limizni medalatib yurak yulduz belgilarini bez qo'ysa qonlanishimizni yaxshilaydi tuqqanlar. Sizlarni shundoq yaxshi ko'rmayman. Andi ustiga qo'ygaroq kraxmal suyini bir qur chechib olgandan keyin qiymamizni ichiga olamiz. Bak ozu qamg'ay tuqqanlar do'mitarak o'z chiroyli chiqadi-chu. Qiymani akatgandagi quyuq kraxmal suyini ham bir qur chechib aka qozonga may qo'yamiz. Va yarmini alnuriniki tunji siqimsab saranzi mayda qo'yib aka oldin qatim zalga maydami qo'yib qizitib oldim. Alnuri yashil o'lchimidagi maylarimiz xushpara ham tetimli qo'plaqamay eng muhimi tuvan besim tuvan temperaturada siqilgandagi ozuqlik qiymati to'liq saqlab qoldi tuqqanlar sog'lomliklar uchun alnur maylarimizni kuchli tavsiya qilaman. 2-3 minutdan boshlab qizarib pishidi bu aka suzib olamiz. Juma andi tang'an tangshaymiz. Qizg'an mayniki o'tini o'chirsak aka so'mpiya sinjang samsaq sho'g'iljan azariq tusab aka o'tni suz ichib sho'rlaymiz tuqqanlar. Andi bir qo'shiq shing'chu bir qo'shiq ochiq suv qo'ydim. Andi yarim qo'shiq kraxmalni suvda eritib qo'ygandan keyin qizilko'k lazlansab bir o'llasak tayyor bo'ldi degan gap. Ammo shunini ikki xil qildim men tuqqanlar jodan izlaydigan adam bu qaldimmi ha ishni tultib. Mavi qizil yashil ochiq chuchuk bir xil bo'lsa ham birisi faqat samsoqni qizartib ko'ydirib kraxmal suyida kichikdan qo'yib tayyorlig'anim jimi. Ikki xil shinlar shunchalik fayzi o'zigacha bir tamda chiqib tuqqanlar bolalarimi bayxosha ketdi demaylar. Uzoq ketibdiki apa yemigil rahmat takatdi o maqbollarim. Amiz tuqqanlarimiz mazmunimiz yarg'a bo'lsa, yoqtirg'a bo'lsa, shiyxon deb yoz qo'ysa qanchalik adam yoqtirdiki.